Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Efirda negativ dastur. Zomindan chiqqan reyderlar haqidagi surishtiruvlarimizni ko'rib boryapsiz. Muzaffar Ergashev onasi va tog'alari bilan birgalikda tashkil qilgan bu reyderli guruh haqida 10dan ortiq lavha chiqaribmiz. Ba'zi tomoshabinlarimizning so'raganliklari uchun shu yerda shu reyder so'ziga izoh berib ketsam. Reyder bu qonunchilikdagi zaif joylardan va o'zining o'sha yuqori martabali tanishlaridan foydalanib, yirik mablag' aylanayotgan turli tashkilot yoki firmalarni o'ziniki qilib oladigan odam. Ya'ni reyder bu o'zbekcha aytadigan bo'lsak, bosqinchi. Biroq u bosqinchilikni qo'lida pichoq yoki bir tayoq ko'tarib amalga oshirmaydi. Reyder o'sha tashkilotning tizimini avval obdon o'rganib, so'ngra amaldagi qonunchilikni zaif nuqtalar yordamida asta-sekinlik bilan o'sha firmani o'ziga tortib oladi. Albatta bu ishga reyderga o'sha mamlakat ichidagi korrupsiyalashgan huquq tartibot organlari hamda siyosiy elita ichidagi homiylari yordam berishadi. Zomunlik Muzaffar va uning komandasini men reyderlar deb atadim. Chunki Muzaffar o'zining tog'asi boshqarayotgan serdaromat firmaga ishga joylashib tog'asining ishonchiga kirdi. Firmaning kuchli va zaif nuqtalarini onasi Odina Hoji va yana bir tog'asi O'ktam bilan o'rganishib, birdaniga firmaga hujum qilishdi. Bu ishda ularga hukumatga yaqin bo'lgan korrupsiyachi amaldorlar yaqindan yordam berishdi. Shu kungacha Muzaffar Ergashev va uning onasi Odina Hoji hamda tog'asi O'ktam G'ofurjonovlar birgina Megatek Avto MCJ emas, balki respublikadagi 10dan ortiq boshqa firma va kompaniyalarga hujum qilishdi. O'z ishlariga qonuniy rang berish uchun reyderlar ko'z ostiga olgan barcha firmalarni sudga ham berishdi. Reyder oilani barcha da'volari mana bir necha yildan buyon sudlarda ko'rib chiqilyapti. Bugungacha Megatek Auto va boshqa kompaniyalarga reyderlarning qarshi da'volari sudlarda 72 marta ko'rib chiqildi. Va 72 marta sud ishlari da'vogar reyderlar foydasiga emas, Megatek Auto va uning hamkor tashkilotlari foydasiga hal bo'ldi. Ya'ni sud reyderlarning da'volarini puch deb tan oldi. Biroq sudning qarorlariga bosh prokuratura o'z protestlarini kiritib, ishni qayta tergovga jo'natdi. Shunday qilib bu charxpalak mana bir necha yillardan buyon to'xtamay aylanyapti. Bu ish xuddi O'zbekiston prokuraturasi va O'zbekiston sudlari o'rtasidagi jangga ham o'xshab ketyapti. Ayni paytda davom etayotgan sud majlislarida Muzaffar va uning reyder komandasiga bo'ysunmagan, ya'ni firmani topshirmagan 8ta kompaniyaning ishi ko'rib chiqilmoqda. Hozir siz ro'yxatni ko'rayotgan kompaniyalar reyderlarga o'z bizneslarini berib qo'yishmadi. Oqibatda Muzaffar Ergashev o'zining ortida turgan qudratli korrupsionerlar yordamida bo'ysunmas firma va kompaniyalar egalarini hibsga oldirishga erishdi. Qanday qilib dersiz? Albatta, yana o'sha eski sxema yordamida, ya'ni Anvar Ruzmatzoda ismli sherigi firmani topshirishga ko'nmagan rahbar ustidan prokuratura yoki ichki ishlarga soxta ariza yozadi va o'sha odamni hibsga olishadi. Egasiz qolgan firmaning aktivlari va mahsulotlari Muzaffarning hisobiga o'tib ketadi. Demak, shu kunlarda sudda ishlari ko'rilayotgan kompaniya va firmalar nomi bilan tanishing. Demak, Grand Ravon Oil MTJ direktori Nosirov Akmal Bandayevich 1 yil qamoqda saqlandi, hozir sudga uydan qatnamoqda. Global Infinity Parts MTJ Siddiqov Ikromjon 1 yil qamoqda o'tirgan, hozir sudlarga uydan qatnamoqda. Prime Oil Trade MTJ. Ta'sischilari O'zbekistondan chiqib ketishgan. Xorijiy sarmoya kiritilgan firma. Direktori Mahkam Baxtiyorjon 4-avgust kuni qamoqqa olindi. Nika Auto MTJ Siddiq Valisher jinoiy ish ochilgan. Sudga uydan qatnamoqda. Factor Auto Oil MTJ Hojakbar Ubaydulloh uydan sudga qatnamoqda. Farhod Auto Profi MTJ rahbari Farhodjon 1 yildan ko'p vaqt qamoqda o'tiribdi. Open Stone Land MTJ xorijiy sarmoyadorlarning kompaniyasi direktori Abdullajonov Avazbek qamoqqa olinganiga 1 yil o'tdi. Vodiy Grand Optima MTJ ta'sischisi Abdug'afforov Abdumannov 1 yildan buyon qamoqda. Hisobchisi Zokirjon ham 1 yildan buyon qamoqda o'tiribdi.
Negatika Akto MTC. Direktörü Filimon Valiona. Kamakta. Muzaffar ve onun komandası olup borgan son yıldaki hat harekatlarını hamda Negatika Akto MTC ve başka firmalar ne basıp alış bilen bağlı faaliyetlerini raiderlikni klasik namunası desek bo'ladi. Demak, zomonlik raiderlar deb ataganimiz Muzaffar Ergashevning guruhi haqidagi hikoyalarimiz davom etadi. Ba'zi tomoshabinlarimiz va muxlislar menga juda cho'zib yubordingiz bu mavzuni deb yozishibdi. Qo'shilaman, cho'zilib ketdi. Lekin bu yerda yana bir gap bor, ya'ni korrupsiya masalasi, nepotizm masalasi. Mana shu ikki illat bugun mamlakatni ichidan kemiryapti. Biz bugün bu haqda 1-2 marta gapirib keyin bo'ldi, ko'p gapirib yubordik buni deb tashab qo'ysak, ertaga raiderlar yana kuchayadi. Ular keyin bemalol boshqalarning bizneslariga ham daxl qilishni boshlashadi. Matbuotning, erkin so'zning aralashuvigina raiderlarning va korrupsiyaning oldini oladi. Hozirda Megateka Auto hamda unga hamkor bo'lgan boshqa firmalar ustidan boshlangan navbatdagi sud ishi davom etyapti. Bizlar imkon qadar endi mana shu ish bo'yicha sizlarga ma'lumotlarni doimiy yetkazib turamiz. Muzaffar o'zini ikki qilib olgan bir firmaning xodimiga raiderlar firmangizga kirib kelgach, ular ishni nimadan boshladi? Biron bir yangi tartib joriy qilishdimi ular deb so'radi. O'z ismini sir saqlagan, sir tutgan xodim mana shunday javob berdi. Hujumdan so'ng bosqinchilarning birinchi ishlari xorijdagi mahsulot yetkazib beruvchilar bilan tuzilgan xalqaro shartnomalarni tortib olishgani bo'ldi. Chunki mahsulotlar yetkazib berilishi to'xtab qolmasligi kerak. Aks holda tushadigan daromadning cho'g'i kamayadi. Shuning uchun ularning birinchi ishlari chet eldagi mahsulot yetkazib beruvchi hamkorlar bilan bog'lanish va ularni o'zlarini firmaning yangi ta'sischilari ekani haqidagi afsonaga ishontirish edi. Raiderlar qo'l ostida qolib o'z ishini davom ettirayotgan firma xodimlarining aytishlaricha, ikkinchi bosqichda raiderlar barcha xalqaro shartnomalarni zudlik bilan o'zlarining nazorati ostidagi firmalarga o'tkazishga harakat qilishgan. Chet eldagi mahsulot yetkazib beruvchilarga mahsulotni endi o'z firmalar nomiga yetkazib berishlari haqida xat yozishni boshlashgan. Biz O'zbekistondagi firmalarga moylash mahsulotlarini yetkazib beruvchi firmalarning ba'zilariga sizlarning O'zbekistondagi hamkorlaringiz firmalari raiderlar hujumiga uchragan, raiderlar sizlar bilan hamkorligini davom ettirmoqchi. Ulardan sizlarga yangi takliflar tushdimi deb maktub yozdik. Mana ulardan kelgan javob bilan tanishing. O'zbekistondagi hamkorlarimizning firmalari raiderlar hujumiga uchraganini bildik. Raiderlar bizlarga maktub yozishib, moylash mahsulotlarini boshqa manzildagi boshqa firmaga yuborishimiz kerakligini aytishganida g'oyat g'azablandik. Bizlar asl hamkorlarimizni yaxshi taniymiz. Ularning kimligini, manzillarini va ismlarini yaxshi bilamiz. Bosqinchilar bizlarni aldashlariga yo'l qo'ymaymiz. Nahotki O'zbekistondagi prezident boshlagan iqtisodiy islohotlarning natijasi shu bo'lsa. STT kompaniyasi O'zbekistondagi o'z hamkorlarini to'liq qo'llab-quvvatlab bosqinchilarni qoraladi. Kompaniya raiderlar bo'yicha Germaniya va Litva davlatlaridagi elchixonalarga murojaat qilishini aytdi. Koreyalik hamkor Excalib kompaniyasi ham o'z maktubida uyushgan bosqinchilar guruhining harakatlarini qoralashlarini yozishgan. Biz bu haqda Koreya Respublikasi elchixonasiga xat kiritdik, deyiladi maktubda. Muzaffar va uning raider sheriklari Polshaning MTM Industries kompaniyasini ham xuddi shunday tashvish va xavotirga solgan. Kompaniya O'zbekiston prezidentining iqtisodiy ochiqlik siyosatiga qaramasdan mamlakatda bemalol harakat qilayotgan raiderlar guruhini qoralagan. Xorijdagi kompaniyalarning xavotiri va tashvishlarga to'la bu maktublarning birontasiga O'zbekiston rasmiylari hali javob berganlaricha yo'q. Hurmatli O'zbekistondagi amaldorlar, sizlarning ko'z o'ngingizda yirik xalqaro biznes talon-toroj qilinmoqda. Muzaffar va uning sheriklarining shubhali harakatlari tufayli mamlakatdagi investitsiya muhiti va xususiy biznes jabr ko'rmoqda. Bu borada sizga savollar bergan jurnalistlarni nazaringizga ilmaysiz. Mayli, lekin O'zbekistonga sarmoya kiritgan chet eldagi biznesmenlarning xavotirlarini tarqating.
ularning so'rovlariga javob bering. Buning hech qanday qiyin joyi yo'q-ku. Bu xatlarning barchasi turli organlarga qayta-qayta yuborilgan va deyarli hamma joyda javobsiz qolgan. Chet ellik mahsulot yetkazib beruvchilar, xususan devor qog'ozlari ishlab chiqaruvchi yirik fabrikalar o'zlarining O'zbekistondagi hamkor firmalari Muzaffar Ergashov boshchiligidagi reyderlar bandasi hujumiga uchragach, shok holatiga tushganlarini aytishdi. Ular ham O'zbekistondagi rasmiy idoralarga o'nlab g'azabnok xatlar yozishdi. O'zbek rasmiylarini g'alati sukutlaridan so'ng chet eldagi kompaniyalar zudlik bilan bosqinchilar nazorati ostida bo'lgan firmalar bilan shartnomalarni bekor qila boshladilar. Italiya va rossiyalik kompaniya egalarining ushbu maktublarini qarang. O'zbekistonga mahsulot yetkazib berayotgan bu kompaniyalarning egalari u yerdagi o'z hamkor firmalarini kimlar bosib olganini yaxshi bilishadi. Bu Muzaffar Ergashov, uning butun oilasi hamda O'ktam va Usmon G'ofurjonovlardir. O'z ishini bosqinchi reyderlardan himoya qilgan kompaniyalarning 6 rahbari uydirma jinoyat ishlari bo'yicha sud qilinib, panjara ortiga tashlandi. Yaqinda esa prokuratura va ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti yangi mutlaqo hayratlanarli shou tomosha uyushtirdi. Ish bo'yicha shug'ullangan 3 advokat hibsga olindi. Tergovchilar bu 3 advokatni ular himoya qilayotgan mijozlar bilan til biriktirganlikda ayblashmoqda. Ular shu usul bilan Megatek Auto hamda uning hamkor tashkilotlarini muvaffaqiyatli himoya qilayotgan kuchli advokatlardan qutulishga erishdi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi tergov departamentining bu qadami Prezident Mirziyoyevning O'zbekistonni demokratik va ochiq fuqarolik jamiyatiga aylantirish haqidagi bayonotlariga mutlaqo zid. Muzaffar Ergashovning reyderlik guruhi o'zlari bosib olgan firmalardagi xodimlarni qo'rqitish va bosim ostiga olish bilan vaziyatni yanada falajlab qo'ygan. Shunday firmadagi xodimlardan biri bizga yozdi. Ko'pchilik ishga borishdan bosh tortgan. Xodimlar har qanday o'ylab topilgan bahona bilan panjara ortiga tushib qolishdan qo'rqishmoqda. Ular endi huquq-tartibot idoralariga ishonishmaydi. Prokuratura va tergov boshqarmasi Muzaffar Ergashov bosqinchilar manfaatlarini himoya qilmoqda. Bir tomonda reyderlar, yana bir tomonda polkovnik Xo'jabayeva Nargiza boshchiligidagi prokuratura va tergov xodimlarining misli yo'q bosimlariga qaramasdan hujumga uchragan firmalarning xodimlari jamoa hamkasblarini qiyinchilikda qoldirmay o'z fuqarolik pozitsiyasini ifoda etishga urinmoqda. O'sha paytda hibsga olingan Gazprom neft kompaniyasining O'zbekistondagi dileri Ikrom Sidiqov himoyasi uchun Gazprom neft dileri boshlig'i o'rinbosarining video murojaatini tomosha qilamiz. Мы коллектив совместного предприятия ООО Smart Expert Oil Company, являемся эксклюзивным дистрибьютором ООО Газпромнефть смазочные материалы на территории Республики Узбекистан. Газпромнефть смазочные материалы – это одно из крупнейших российских предприятий по производству смазочных материалов. Благодаря профессионализму нашего руководителя Сидикова Икрамджона и его личному вкладу, Газпромнефть смазочные материалы доверила миссию по развитию своей продукции в Узбекистане именно нашей компании. Уважаемый Шавкат Мирамонович, по вашей инициативе в стране осуществляются масштабные реформы, направленные на создание благоприятной деловой среды для ведения бизнеса, усиление гарантий прав субъектов предпринимательства, активное привлечение иностранных инвестиций и обеспечение всесторонней поддержки инвесторов. Под вашим руководством страна с каждым годом уверенным шагом идет по пути развития, процветания, что свидетельствует о том, насколько глубоко продуман и верен намеченный вами путь. В настоящем хотели бы обратиться к вам в связи с драматическим событием, происходящим в нашем коллективе. 7 июня наш руководитель Сидиков Икрамджон, 1971 года рождения, был приглашен в МВД на допрос в качестве свидетеля и впоследствии был арестован вместе с действующим директором ООО «Вандиграмт Оптима» Абдугафаровым Абдуманопом. По голословному заявлению бывшего учредителя ООО «Вандиграмт Оптима» Рузмадзада Анвара, факт наличия преступления тщательно не изучен. Доводы нашего руководителя и его адвокатов игнорируются. Согласно имеющейся у нас информации, заявителям не было представлено никаких вразумительных аргументов и доказательств в пользу своей позиции.
Не сомневаемся, что действия со стороны Рузмат-Зада мотивированы целью незаконного отъема компании путем клеветы и мошенничества. По информации, которая находится в свободном доступе в сети интернет, есть предположение, что действия гражданина Рузмат-Зада Анвара контролируются некой группой лиц, занимающейся рейдерскими захватами компаний. Иргашевым Музафаром, уроженцем Заамина, и Гафуржановым Уктамом. У нас есть данные о прямой связи этих троих людей между собой. Мы считаем, что данная группа лиц, включая Рузмат-Зада Анвара, каким-то образом связаны и фактически действуют в сговоре. Мы уверены, что органы МВД были введены в заблуждение этими лицами, в связи с чем была применена чрезмерная мера по отношению к Сидикову и Крамджону. Уважаемый Шавкат Мирамонович, убедительно просим вас обратить внимание на происходящее и поручить соответствующим органам обеспечить беспристрастное и объективное расследование дела с соблюдением всех законных прав и свобод нашего руководителя, невольно ставшим жертвой лживых показаний со стороны недобросовестного заявителя. Надеемся, справедливость восторжествует. Россиянин «Газпром нефть» kompaniyasi o'zining O'zbekistondagi hamkorlari tushib qolgan vaziyatdan xavotirda ekanini aytmoqda. Gazprom neft kompaniyasi dileri hibsga olinganiga qarshi Manol jamoasi ham o'z noroziligini bildirgan. Mana bu yerda esa ko'p yillardan buyon O'zbekistonda Lukoilni rivojlantirish bilan shug'ullanib kelayotgan kompaniyaning murojaati Muzaffar Ergashev reyderlik bosqini Gazprom neftdagi ham Lukoil SM dilerligida ham katta muammolarni keltirib chiqardi va vaziyatni beqarorlashtirdi. Biroq jamoa reyderchilarga qarshi o'z so'zini aytishga jur'at topa oldi. Уважаемый Шавкат Мирамонович, здравствуйте. Мы коллектив узбекско-российского совместного предприятия Global Infinity Parts, а также неравнодушные друзья и партнеры, обращаемся к вам как к гаранту Конституции, гаранту прав и свободы граждан. 7 июня 2021 года сотрудниками МВД был задержан директор нашего предприятия Сидиков Икром Хикматуллаевич, 1971 года рождения. По причине поданного на него заявления со стороны Рузмат-Зада Анвара, который по информации и данным, распространяемым в сети интернет, получает указания от неких Иргашева Музафара и Гафурджанова Уктама. Данные граждане таким способом фактически осуществляют рейдерский захват предприятия, устраняя руководящий состав. Прошло уже 2 недели с даты ареста. Ему предъявлены жесткие обвинения с непомерными суммами ущерба. Нет никакой конкретики в деле. Не проводилось предварительно никаких разбирательств, а человек был лишен свободы передвижения. Наше предприятие является иностранным, и учредители и инвесторы нашей компании находятся в недоумении. В связи с происходящими событиями иностранными учредителями поднимается вопрос о целесообразности дальнейшего развития предприятия в Узбекистане и дальнейшего инвестирования в предприятие. Работа компании фактически парализована, без руководящего состава. На нашем предприятии работают несколько десятков сотрудников, которые могут в непростые времена, связанные с пандемией, потерять рабочие места. Уважаемый господин президент, мы просим вас обратить ваше внимание на ситуацию, сложившуюся в нашем коллективе в связи с задержанием нашего руководства и по возможности организовать проверку вышеуказанных граждан на предмет внешнего воздействия на нашу организацию. С глубоким уважением, коллектив Global Infinity Parts. Ushbu videoda Gazprom Neft SM'ning Qirg'izistonlik distributorlari o'z hamkasblari Ikrom Sidiqovni qo'llab-quvvatladilar. Ular bugun O'zbekistonda reyderlar bosqini borligidan xabardorlar. Qirg'izistonlik distributorlar Ikrom Sidiqovning O'zbekistonda dilerlik rahbari ekanini yaxshi biladi. Уважаемые господа, коллеги и все неравнодушные люди, мы, дистрибьюторы компании «Газпром нефть СМ» в Кыргызской республике, узнали о том, что арестован наш коллега, профессионал и специалист большой буквы Сидиков Икром. Этого человека знают все в Центральной Азии, кто связан с бизнесом смазочных материалов. Имея гигантский опыт и заслуженный авторитет, этот человек по наговору какого-то никому неизвестного гражданина задержан органами правопорядка.
Мы просим следствие органы очень тщательно проверить все факты, внимательно разобраться в заявлении, которое заставило принять решение о столь жесткой мере пресечения. Нельзя допустить, чтобы человек, который много раз представлял Узбекистан на различных профессиональных форумах и конференциях, был необоснованно наказан. Мы можем уверенно подтвердить, что знаем Икрома как с высшей степени порядочного человека, который всю свою жизнь честно и добросовестно развивал присутствие Газпромнефть-СМ в Узбекистане. Икром, мы ждем тебя с нетерпением. Верим в твою невиновность. Коллектив дистрибьютора Газпромнефть-СМ в Кыргызской Республике. Қарай, қанча адам Икром Садиковны қолдап қуатлайды. Har qanday odam bu noroziliklarni ko'rib voqeani tushunib oladi. O'zbekistondagi amaldorlar nima uchun chet eldan turib shuncha odam e'tiroz bildiryapti? Demak, bu yerda nimadir noto'g'ri bo'lgandir deb o'ylashmayapti. Asl banditlar kimlar? O'z kompaniyasini himoya qilayotgan Ikrom Sidiqovmi yoki hech narsadan hech narsa yo'q 1 yilda 8 ta kompaniyani egasiga aylanib qolgan Muzaffar Ergashevmi? Qo'rqitilgan va bosimlar ostida qolgan bu odamlarning yuzlariga qarang. Bu Muzaffar Ergashev boshchiligidagi kichkina bir reyderlar guruhi qilgan ishning asorati. Bugun yuzlab odamlar va ularning oilalari reyderlar va buyurtma ishini qoyillatib bajarayotgan tergovchilardan jabr chekishmoqda. Bunga kim javob beradi? O'zbekistondagi bosqinchilar hujumiga uchragan firmalar va kompaniyalar bilan hamkorlik qiluvchi chet eldagi bir firmaning rahbari mamlakat prezidenti Shavkat Mirziyoyev nomiga maktub tayyorlagan. Uning maktubida shunday satrlar bor. Nega bu odamlarni hech kim eshitmayapti? Nega hech kim asl vaziyatni tushungisi kelmaydi? Ergashev Muzaffar ortida kim turibdi? Nahotki butun boshli katta bir davlatning huquq tartibot idoralari reyderlik bosqini uyushtirayotgan bitta guruhning faoliyatiga chek qo'ya olishmasa. Janob prezident Shavkat Mirziyoyev, umid qilamizki, siz rahbar bo'lgan davlatda Muzaffar Ergashev, O'ktam G'ofurjonov, Usmon G'ofurjonov, O'ktam Mahmudjonov va Odina G'ofurjonovlarning reyderlik faoliyatini to'xtata oladigan kuch topiladi. Aziz tomoshabinlar, yangi O'zbekistonda paydo bo'lgan yangi reyderlar juda katta kuch va qudratga ega ekanligi ayon bo'lmoqda. Yaqindagina ishsiz yurib, top tutishun tayini bo'lmagan bir yigit bugun qator va qator firma va kompaniyalarning va muhtasham bir otelning egasi. Bugun bu odamdan hattoki bosh prokuratura ham hayiqib turadi. Bugun prokurorlar va ichki ishlarning tergovchilari o'sha yigitning bitta imosi bilan istagan odamni panjara ortiga uloqtirishadi. Oddiy fuqarolarning topgan daromadlari manbayini so'raydigan huquq tartibot organlari bu bosqinchi yigit va uning atrofidagilarning milliardlariga qiyo boqmaydi. Nega sen nomingda 8 ta firma va kompaniya bor? Qayerdan topding buncha mablag'ni deb so'ramaydi. Muzaffar Ergashev bugun ana shunday qudratga ega bo'lib qolgan. Unda bu qudrat albatta o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmagan. Bu qudratni unga korrupsiya, nepotizm va poraxo'rlik kabi illatlar bergan. Hurmatli Shavkat Miromonovich, siz rahbarlik qilayotgan mamlakatda iqtisodni ildiziga bolta urayotgan reyderlar bor. Afsuski, siz ularni yaxshi taniysiz. Agar siz bu ishni o'z nazoratingizga olmas ekansiz, dunyo investorlari va biznesmenlari sizning islohotingizga ishonmay qo'yadi.